Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu videomiz Qo'qon territoriyasidagi barcha tadbirkor insonlar uchun. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonboy qishlog'ida joylashgan 22 sotik bo'lgan noturar joyimiz sotiladi. Qisqacha sizlarga video обзор ni ko'rsatib o'tamiz. Qo'qonboy мост dan shundoqqina tushganda orqa tarafda joylashgan bu yerimiz. Qisqacha обзор ni boshladik. Mana Qo'qonboy мост dan shundoqqina tushganimizda mana katta yo'l. Qo'qonboy svetoforga yetmasdan mana shundoqqina bu joyda chapga ko'cha bor. Mana chapga ko'chaga kirganimizda примерно bir 800 metr yurganimizda chap qo'lda keladi bu joyimiz. Mana yo'li bemalol fura sig'adigan yo'l, katta yo'l. Mana bu asosiy kelish yo'limiz. Kelganimizda shundoqqina chap qo'lda joylashgan yo'l bo'ylab примерно bir 35 metr. Mana yo'limiz kattagina, kenggina, bemalol har qanday turdagi furalar ham sig'adi bu yo'lga. Katta, keng yo'l. Bu asosiy kirish qismimiz, darvoza qismimiz. Ichlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu joyimiz, albatta texnikalarni olib chiqib ketishadi. Orqa tarafda qurilishlarimiz bor. Har qanday turdagi noturar obyekt qilsa bo'ladi. Katta yo'lga yaqin joyda joylashgan. Mana bu joyda mana qurilishlarimiz. Полный katta qurilishlar, примерно bir 80% bitgan. Albatta bu joyda gaz, suv, свет dan hech qanday muammo yo'q. Mana qurilishlarimiz. Bu qurilishlarimizni полный pastlari podval qilingan. Mana qurilish orqa tomonida joylarimiz mavjud. Narx navosiga keladigan bo'lsak, 55 ming dollar narx aytishyapti. Albatta kelishiladigan holati bor. Egalari raqamlarini kommentariyada qoldirib o'tamiz. Bemalol kelib, ko'zlaring bilan ko'rib, xarid qilishliklaring mumkin. Kattagina, kenggina, to'g'ri to'rtburchak shaklda joylashgan bu joyimiz. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. E'tiborlaring uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.